Jaloliddin Manguberdi nomli yangi tezyurar poyezd Xorazm tomon yo'l oladi. Juda yaxshi yo'la qo'yibdilar buni. O'qishga boradigan, o'qishdan keladigan qizlarimiz, farzandlarimiz, bolalarimiz uchun qulay bo'lgan bu. Bize pensionerlar ham Havasga minib borib keladigan poyezd ekan bu. Shundan bir yaxshi quvonib o'tirman bu poyezdda o'tirganimga. Toshkentdan Xivaga qadar yangi Jaloliddin Manguberdi poyezdimiz yetib keldi. Poyezdimizning birinchi afzalliklari bu yo'lovchilar sig'imi bo'yicha 389 nafar yo'lovchini o'z ichiga oladi. Poyezdimizning yana bir afzallik tomonlaridan biri bu har bitta ekonom yoki biznes toifadagi vagonlarning o'rindiqlari 180 gradusga o'girilishi. Yana bir afzallik taraflaridan biri poyezdimizda imkoniyati cheklangan yo'lovchilar uchun ham joylar ajratilgan. Imkoniyati cheklangan yo'lovchilar ham bu poyezddan bemalol foydalanishlari mumkin. Joriy yilning so'ngiga qadar va 2027-yilning boshiga qadar bunday poyezdimizdan 6 ta kirib keladi va Toshkent Xiva va kelajakda Toshkent Nukus yo'nalishi bo'ylab bemalol yo'lovchilarimiz va yurtimiz mehmonlari harakatlanishi mumkin.